Республика бойынша тахлил қилганимизда энг оғир шароит Ташкент шаҳри билан Ташкент вилоятида бутун дунёда мана шундай кўринмаган душман билан кураш кетяпти, лекин Ташкент шаҳри билан Ташкент вилоятида жилов бўш қўйганимиз учун вазиятимиз мутлақо ҳозирги талабга жавоб бермай, одамларнинг норозилигини келдиргани бу ҳам ҳақиқат. Бугун алоҳида майлис чақирганим бежиз эмас, нима кетсангиз, бу ерда ўтирган раҳбарлар сизлар ўзи ҳозирги сиёсатни тушунасизларми ёқми? Дунёда қандай иқтисодият бўляпти? Бу вабо билан qanday kurashilyapti, nima tahlil qilyapsizlar degan savol meni qiynaydi. Mana Andijon, Namangan, Farg'ona, Samarqand viloyatlarida qanday og'ir sharoitda o'sha yerdagi birinchi rahbarlar fidoiyligi uchun, qattiqqo'lligi uchun chiqib ketyapmiz. Andijonda ham ahvol juda yomon. Samarqandda qanday vaziyatga keldik biz? Toshkentda nima bo'ldi? Toshkent viloyatida nima bo'ldi? Hokimlar va sektor rahbarlari o'z hududidagi haqiqiy ahvolni umuman o'rganmagan va pastga tushmagan. Sizlar hozirgi siyosatimizga xiyonat qilyapsizlar va xalqimizga xiyonat qilyapsizlar. Qanday achiq bo'lsa ham mana shunday baho. Urush paytidagi vaziyat. Urushda faqat xalqni tinchligini, xalqni osoyishtaligini, xalqni sog'lig'ini o'ylashimiz kerak. Eng asosiy birinchi rahbarlar tushunishni xohlamayapti. Ular o'zlarining hududlaridagi tibbiyot muassasalariga biron marta kirmasdan, ular bilan uchrashmasdan real vaziyatni o'rganmagan va ko'rmagan desak, bu adolat. Aholini virusdan ogohlantirish va saqlash kasallikning o'z vaqtida va to'g'ri davolash uchun mas'uliyatni umuman his qilmagansizlar. Sog'liqni saqlash vazirligi tomonidan ham keyingi bir oyda koronavirusning davolash strategiyasi va taktikasi keskin buzilgan va real holatdan kelib chiqib davolash amaliyotini o'zgartirmagan. Aholi koronavirus boshqa kasalliklar bo'yicha qayerga borib murojaat qilishni va davolashni bilmay sarson bo'lmoqda. Ular 40-50% holatda tez yordamga qo'ng'iroq qilib tusha olmayapti yoki savoliga javob ola olmayapti. Shifokorlar tomonidan bemorlarga nisbatan befarqlik va sovuqqonlik holatlariga ham yo'l qo'yilmoqda. Virus yuqtirganlar soni Toshkent shahrida 4092 tani, Toshkent viloyatida 1498 tani tashkil etib, bu respublika bo'yicha kasallarning 40%ga teng. Poytaxt va Toshkent viloyatida koronavirus tarqalishiga qarshi kurashish va aholini davolash ishlarini tashkil etishga aloqador barcha vazirlik va idoralar yirik tibbiyot muassasalarining rahbarlaridan iborat 24 soat ishlaydigan shtabni tashkil etish kerak. Mana agar rayonni hokimi, shaharni hokimi, Toshkentda shunday sharmandalik mumkinmi agar erda sadoqatli odamlar o'tirganda, siyosatga xayrxoh odamlar o'tirganda? Toshkentda iloji bor-ku mana narsa. Har bir rayonni hokimi o'zi 100-100 ta rezerv qilib, har bitta kasalni nazoratga olib, poliklinikani shifokorini yuborib, eng kamida 2 milliard, 2 milliardlik aylanma mablag' aptekaga bersa, shuni qilsa bo'lardi-ku. Bugundan boshlab kasallikni davolash bo'yicha umuman strategiya va taktikani butunlay o'zgartirish zarur. Bu ishga Respublika ixtisoslashgan tibbiyot markazlari, boshqa davolat maskanlari, tibbiyot oliy ta'lim muassasalari malakali kadrlarni ham jalb etish choralari ko'rsin. Hammani jalb qilasizlar.